Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan bag'oyatda mamnunman. Xo'sh, video avvalidan videoga albatta like bosing, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling hamda video ko'proq ko'rilishi, odamlarga foyda keltirishi uchun albatta videoni yaqinlaringizga ulashing. Xo'sh, azizlar, bugun sizlarga Cobalt mexanika hamda Cobalt avtomat ning farqi xususida ma'lumot berib o'taman. Demak, boshladik. Xo'p, azizlar, keling avvalo har ikkala avtomobilning old tomonidagi farqlar xususida gapirib o'tsam, qarshimda Cobalt avtomat 116,495,000 so'mlik komplektatsiya. Uning mexanikadan farqi, ya'ni mexanikaning old tomonidan farqi shundaki, Cobalt avtomatni old radiator panjarasining hoshiyasi nikelli bo'ladi. Zavod tomonidan o'rnatib berilgan bo'ladi. A mexanikada esa bunday hoshiya mavjud bo'lmaydi. Ammo siz uni o'rnatib olishingiz ham mumkin. Qolaversa, bunga ahamiyat qaratishingizni istardim. Bu panjarani shaxsan o'zim o'z hisobimdan sotib olib qo'yganman. Buni maqsadi old tomonda harakatlanib kelayotgan avtomobil agarda tosh uchirib yuboradigan bo'lsa, radiatorni tegib teshishini oldini oladi. Agarda siz albatta Cobalt avtomobilni xarid qiladigan bo'lsangiz, mana shunday turdagi panjarani o'rnatishingizni maslahat beraman. Cobalt mexanik avtomobilida zavod tomonidan Shampiro brendiga oid bo'lgan o'lchamlari 185/75R14, ya'ni 14-dyumdagi hamda mana bunday ko'rinishdagi dizaynga ega bo'lgan balon hamda shtampovkali diska hamda pokrishka o'rnatib berilgan bo'ladi. Cobalt avtomatda esa o'lchamlari 195/65R15 15 dyumli quyma diskli balon o'rnatilgan bo'ladi. Avtomobillarning yon tomoniga o'tadigan bo'lsak, siz quyidagi farqni sezasiz. Ya'ni Cobalt mexanikada eshik tutqichlari qora rangda bo'ladi. Cobalt avtomatda esa kuzovning rangida bo'ladi. Oq bo'lsa oq, ko'k bo'lsa ko'k. Xullas kalom, kuzovning rangi qanaqa bo'lsa, eshikning tutqichi ham xuddi shunaqa rangda bo'ladi. Bu har 4 tala eshikka ham tegishli. Cobalt mexanik avtomobilda azizlar, nomerning tippa qismida, mana bu qismida nikel elementi mavjud bo'lmaydi. Cobalt avtomatda esa mana bunday ko'rinishdagi nikel hoshiya mavjud bo'ladi. Uni o'zingiz xarid qilib ham o'zgartirishingiz albatta mumkin. Cobalt mexanikani eshik obshivkalariga ahamiyat qaratishingizni istardim. Mana bu yerdagi mato avtomatnikini hozir ko'rsataman, birozgina farq qiladi. Qolaversa, mana bu yerdagi eshik tutqichi nikel bo'lmaydi. Avtomatda esa mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Mato birozgina yumshoq. Mexanik uzatmali avtomobilning obshivkasiga qaraganda xullas kalom shunaqa. Tutqichi esa mana bunday ko'rinishdagi nikel rangda bo'ladi. Xuddi shuningdek, orqa eshiklarda ham mana shu farqni, ikkala farqni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ayni damda men Cobalt avtomatning salon qismidaman. Salondagi farqlar xususida to'xtalib o'tsak, demak, birinchi ko'zga tashlanadigan jihat markaziy konsolning ramkasida farq mavjud. Rang jihatdan buni hozir siz Cobalt mexanikiga o'tgan paytingizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda airbag tugmachalari mavjud. Bu avariya chiroqlari, eshikning markaziy quflanishini boshqaruvchi knopkalar, audio sistema hamda mexanik uzatmali avtomobilning mana bunday qilimni nazorat qilish shaybalarida nikel hoshiyasi mavjud bo'lmaydi. Avtomatda esa mavjud bo'ladi. Hamda bu avtomobilda sideniya podogrev, ya'ni o'rindiqlarni isitish moslamasi mavjud. Xo'p, bu yerda uzatmalar selektori PRNDM hamda bu yerda manual rejim, ya'ni qo'lda boshqarish degan ma'noni anglatadi. Mexanik uzatmali avtomobilga aylantirasiz. Xo'p, tabloga ahamiyat qaratasiz. Tabloda siz bu yerda rejimlarni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni o'tkazgan paytimizda PRNDL MN M1 ga o'tyapti. Umuman olganda selektorni qaysi pozitsiyada turganligini ko'rsatadi, tezlikni ko'rsatadi. Mana bu yerda esa avtomobilning rasxodi, ya'ni 100 km ga qancha yoqilg'i sarflayotganini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Chap tomonda
turgan gitaradagi menyu orqali maxsus menyularni ham boshqarishingiz mumkin bo'ladi. Qolaversa, tahometrning dizayni mexanikanikidan birozgina farq qiladi. Unga ham hozir to'xtalib o'tamiz. Yana bir muhim jihatlardan biri shundaki, Cobalt avtomobilining avtomatik transmissiyali komplektatsiyasida rulni boshqarish imkoniyati mavjud, ya'ni siz rulni ko'tarib tushirishingiz mumkin bo'ladi. Mana bunday dastak orqali, ammo Cobalt mexanikada ushbu funksiya mavjud emas. Mana bunday shaklda faqat yuqori va pastga sozlab olishingiz mumkin. Tepaga o'zingizga tortib yoki ichkariga yetargan holda boshqarishning imkoniyati mavjud emas. Endi esa mexanik uzatmali Cobalt avtomobilining salon qismiga to'xtaladigan bo'lsak, bu meni shaxsiy avtomobilim, shuning uchun mana bunday ko'rinishdagi pulchambaragi uchun g'ilof, qolaversa torpedani ustki qismi uchun ham g'ilof xarid qilganman. Shu o'rinda muhim tavsiyani berib o'tib ketaman azizlar. Mana bu g'ilofni olib tashlaydigan bo'lsangiz, torpedaning ustki qismi torpeda kattaligi hisobiga lobovoy oynaga o'z aksini ko'rsatadi. Bu esa avtomobilni boshqarayotgan jarayoningizda bir muncha xalaqit beradi. Hozir kamera buni qay darajada ko'rsata olyapti, men buni bilmayman. Ammo Cobalt avtomobili borlar buni payqagani aniq. Shu sababdan mana bunday ko'rinishdagi albatta g'ilofni xarid qilib, uni ustiga o'rnatib qo'ying. Qolaversa, bu plastmassalarining juda ham tez fursatlarda sifatining buzilishini oldini oladi. Endi markaziy konsolga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda ham xuddi o'shanday airbagning knopkalari, avariya chiroqlari, markaziy quflashning knopkalari ham mavjud. Audio sistema, iqlimni nazorat qilish shaybalari, buragichlarida ko'rib turganingizdek nikel xoshiya mavjud emas. Bu yerga men o'zim o'z hisobimdan bar o'rnatganman. Mana bunday ko'rinishda Cobalt avtomobilini o'zini bari hisoblanadi. Qolaversa, rulning mana bu qismida, agar Cobalt avtomatda ahamiyat qaratgan bo'lsangiz, Cobalt avtomatning mana bu qismidagi hamda markaziy konsolning mana bu ramkasini dizayni rang jihatdan bir xil bo'ladi. Ya'ni kulrang shaklida bo'ladi. Bunda esa birmuncha to'qroq. Bu yerda esa o'shanday xoshiyani uchratmaysiz. Mana bu yerda ham siz, ya'ni chap tomonda joylashgan gitarada menyu knopkasi yo'q. Tabloga ham ahamiyat qarating. Tahometr hamda displeyning ko'rinishi birmuncha farq qiladi. Bu yerda yoqilg'i, Cobalt avtomatda ham xuddi shunday yoqilg'ini ko'rsatuvchi datchik mavjud hamda necha kilometr masofa umumiy bosib o'tgani, agarda mana bu tugmachani bosadigan bo'lsangiz, joriy yurgan masofangizni ko'rsatadi. Endi har ikkala avtomobilning texnik xususiyatlari haqida to'xtaladigan bo'lsam, yagona farq mavjud, ya'ni Cobalt mexanikada 5 bosqichli mexanik uzatmalar qutisi bo'ladi. Cobalt avtomatda esa 6 bosqichli avtomatik uzatmalar qutisi bo'ladi. Yoqilg'i sarfi jihatidan shuni ta'kidlab o'tishim kerak, har ikkala avtomobil ham juda ham yoqilg'i tejamkor hisoblanadi. Har ikkala avtomobilga ham 91 markadan yuqori bo'lgan markalardagi benzinni qo'yish tavsiya etiladi. Ammo men shaxsan o'zim 80 markadagi benzin xarid qilib unga qo'yaman. Metan gaz baloni o'rnatmaganman. Lekin yoqilg'i sarfi juda ham yaxshi. 100 km masofaga 7 litr, 6 litr, 6,5 litrgacha aralash shahar sikli hamda uzoq masofalarga yoqilg'i sarf qiladi. Xo'p, azizlar, taqdim etgan ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi degan umiddaman. Agarda qandaydir farqlarni sezgan bo'lsangiz, albatta men qoldirib ketgan joylar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Boshqa omimiz Belur avtosavdo. Keyingi videolarda ko'rishguncha barchangizga salomatlik tilayman.